eritmalar sakkizinchi test 8 gramm natriy gidroksiddan foydalanib qanday massali demak gramda 4 malyarli eritma tayyorlash mumkin 4 malyalli ekan demak malyal konsentratsiyada malyallik 1 kg erituvchiga mos keluvchi erigan modda miqdori bizga maliyal konsentratsiya haqida ma'lumot bermasa ham bu masalani ishlab olardik chunki malial konsentratsiya haqida ma'lumotga ega bo'lishimiz kerak eritmalar mavzusidan malial konsentratsiya bu ming gramm ming gram yoki bir kilogram erituvchida erigan moddani moli erigan moddani moli demak bu yerda n ya'ni bu mol ya'ni mol taqsim kilogramda bo'ladi birligi bizga to'rt maliyalli eritma tayyorlash kerak ekan 8 gramm natriy gidroksiddan endi natriy gidroksidni molini hisoblaymiz birinchi bo'lib 8 grammini natriy gidroksidni 1 moli 40 gramm bo'ladi 40 gramm taqsim mol 8 grammi bo'lsa 0,2 mol chiqadi demak 0,2 mol endi 0,2 mol natriy gidroksiddan demak 4 moliali eritma tayyorlashimiz kerak Xo'p. 0.2 mol nechi gram suvda erigan bo'ladi agar 4 mol modda 1000 gram suvda suvdaer ersa. ya'ni 4 mol modda 1000 gram suvda erigan paytda maliyal konsentratsiya 4 ga teng bo'ladi 0,2 ikki molga qancha to'g'ri kelishini hisoblaymiz bu yerdan demak 50 gramm kelib chiqadi 50 gramm Xo'p. bizga so'rayapti qanday massali qanday massali eritma tayyorlash mumkin deb so'rayapti bu yerda 50 gramm suvni o'zi faqat suvni o'zi bu ellik gramm sakkiz gramm tuz bor ichida mana bu ya'ni natriy gidroksid 58 sakkiz bo'ladi hammasi bo'lib massa demak 58 sakkiz grammlik yaratma tayyorlash mumkin b variant bo'ladi